Nimaga haydab yubordi ering? Nima mushman, befarosatmishman, tushunyapsanmi? O'rtoq, oyoq kiyimini yechmadingmi? Voy, esimdan chiqyapti, hozir tirnog'imni olaylik. Uni ustiga esim pastmi, shichamda. Nima kiyyapti? Dazmol o'chirmanman. Alila, o'zim pishirdim. Qizim, o'z uyingizda yashayvering. Rahmat. Eringiz o'zi nega haydab yubordi? Ovqatni yomon qilarmishman, hecham unaqasi bo'lishi mumkin. Yana неаккуратный mishman. Boshingda bit yuribdi. Tegma, ketib qoladi. Keyin bitta o'zim zerikaman. Yana yopilsanlar. Yana ko'p gapirarmishman. Man o'zi bir og'iz gapiradigan odam bo'lsam, 10 ta gapirsa bitta javob qaytaraman. Shundoq odam ma'suma bo'lsam, o'ynim toza bo'lsa, birovga yomonlik tilamasam, вообще ko'p gapirmayman man, bilasanmi uni ham. Zebo, ering. Bilaman, yomon, pesun ustiga. Keldilar. Zebo, bo'ldi, arazlaverma. Iskandar Buildingsni mezbon loyihasidan yig'ib qo'ygan pulga uy oldik. Endi ukam o'sha yerga chiqib ketadi, biz oyimiz bilan qolamiz, zo'r a? Nega ering ketib qoldi? Man shallaqimishman. Cho'sami, man shallaqimishman. Man hayotda.